Simental. Oxiri necha pul bo'ldi bu? 8 million bo'ldi. 48? 8 endi so'rab ketishdi. 8 millionga berilmadi. Bu bo'ylari shu 1,5 ga yaqin simental. Taroziga so'radimi? So'radi. 58 ming so'radi. 58 mingdan taroziga so'ralgan, berilmagan simental. 58 dan taroziga oyog'icha 48 millionga so'ralgan. Simental. Yaxshi semiribdi. 8 millionga berilmadi. Suvlar. Necha pulga bor shu? 29. 29 ga berilmadi. Ular tirikchiligida. Taroziga ham so'radi. 59 dan so'radi. 59 dan taroziga so'radi, berilmadi. Bo'ylari 1.25-30 atrofida. 1.30 ham chiqadi. 29 millionga berilmadi. Shved. Yaxshi semirgani 29 ga berildi. Hop. Hop. 27, 27 may. Seshanba. Oldinbekda Sho'ja mol bozoridamiz. Novvos bozorida. Chiroyli novvoslar narxlarini so'rab yorib berishga harakat qilamiz. Oldi. Mol kelib qoldi. Jaydar novvoslar. Sotildimikin bu? Savdo bo'lyaptimikan bunga? Hoppa. Hop, tutinda gapirishda ham unaqasi yo'q. O, o'qituvchilarga o'tkazib ko'ramiz, sekin aylanib. Tiqinlik qilyapti. Xullas, xato kamchiliklar uchun oldingizni so'raymiz. Pauza qilib turamiz. Hop, videodagi xato kamchiliklar uchun oldingizni so'raymiz. Tiqin joyda ekan. Hop, biz kanalga yangilar obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar, biz kiritib borayotgan bari yangi videolarimiz sizlarga birinchilardan bo'lib borib turadi. Videolar yoqsa like bosib, yoqmasa dislike bosib, o'zingizlarni fikrlarni kommentariyada qoldiraverasizlar. Hop, sekin biz bir boshdan narxlarni so'rab-so'rab ko'rsatib ketaveramiz, xudo xohlasa. Mana shu novvos. Novvos necha pulga bordi aka? Qancha? 23,5 ga bordi. Bu Qirg'izdan o'tganmi bu ham? Qirg'izdan o'tgan. 23,5 millionga beriladi. Bo'ylari 1.30 tepasida chiqadi. Bahmonobod degan. 23,5 ga beriladi. Hop. Savdo bo'lyapti. Necha pulga bermadingiz? 23 ga bermadim. 23 millionga berilmadi bu ham. Bo'ylari bo'yi 1.25 a'loda chiqadi. 23 millionga berilmadi. Bu mesniymi bu? Ha, mesniy. Mesniy novvos, yaxshi semirgan. Bitinglar. 23 ga berilmadi. Oldingizmi? Yo'q, sotilgan yo'q. Yo'q, свой, nima? Nima? Hop, sekin bunaqa. Jaydari. Qirg'iz novvoslari ekan. Qizlarga o'tdi. O'pdim. Narxlarni so'rayman. Xo'p, qara. Shvedlar tozasi, shvedlar. Doim ishlatib turasan-da buni. O'zi. Keyin bo'yniga olib qo'yamiz anaqa uyga borib. Nechi puldan ekan bu shvedlar? Tozasi nechi pul deyapsiz aka? Tozasini 38 kami bor aka. 8 kam bor. Bo'ylari 1.40 45 ga keladi. 8 kam bor ekan. Nargischi? Bunisini sotdik. Qanchaga? 3 kamiga bor. 25 900 ketibdi bunisi. Bo'ylari 1.30 atrofida chiqadi. Shaqi bor. Bunisi ham shaqi kuydirilgan, kesilgan ekan. 8 kam bor. Hatta greyfurtlar bor ekan, greyfurtlarni olib qo'yaylik. Kimlar ekan greyfurtlar? Olam. Nechi puldan deyapsiz aka? Hammasi 25 dan. Ikkitasi, ha, 25 dan kam. Bular yoshlari qanaqa ekan bularni? Bo'ylari bir 15, bir 20 atrofida. 25 dan kam bo'ladi. Savdo bo'ldimi bularga? Bo'ldi. Qanchada? 9,5 Nargis ko'rdi. No, Greenford, ha, nice. 19,5. Qancha savdo bo'ldi? 19,5. 19,5 deyaptilar. 19,5. 19,5. Zo'rroq ekan, chiroyli. 9,5 aytdi. Bunisichi? Bu akaniki. Qani ko'raylik, ko'raylikchi. Limuzinmi bu? Ha, limuzin. Nechi pul ekan limuzin? 23 million deyapti. 23. Ha, chin ekan. Bo'ylari 1.15 atrofi. Nargischi, Greenfordmi? Greenford. Unisichi? Nechi bu ham narx? 23 million kami bor. Buni ham kami bor. Savdo bo'ldimi bular? 21 dan. 21 dan bermadingiz. Nomer aytamizmi qiziqqanlik? 93lik. 93lik 212 212 41 10. 41 10 ga telefon qilaverasiz moda. Sotilmay qolsa. Toza ekan, rosa chiroyli ekan. Limon. Bo'ladi. Nargis ham toza ekan, Greenford. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Bu sotilibdimi? Nechi pulga? 9,5 bu. 9,5 ga sotilibdi shved. 9,5 bo'ylari 325. Ha, bor. Güzel. Hop, sekin yoshlar. Kimlar ekan ko'chatlar? 16,5 dan deyapti. 16,5 dan? 15,5 dan beraman. Qayerda bu sirg'asi? Qayerda tamg'a? Rossiyskiymi? Ha? 15,5 dan bermadi. Bo'pti. 15,5 dan berilmadi. Rossiyskiy bu quloqda tamg'alari bor. 15,5 dan berilmadi. Bo'ylari bir 10 10 atrofida chiqadi. Qaysinga savdo bo'ldi? Diyorbek, qaysi sotildi? Uchovi. Nechi puldan? Ha, pastda ham bor. Nechi puldan ketdi? Ha. Nechi puldan ketdi? Uchovi 53 million bo'ldi. Aha, uchtasi. Bu yotgan ikkita ham uchovi, ha? Mana ikkovi, bu uchovi 46,5 million. Bular hammasi qirg'izmi o'tgan Qirg'iz, qirg'iz. Nargizni tamam. Tamg'alari bor. Mashaka ol, mashina olib qo'ying mashaka. Ismoiljon sotdingizmi? Uchon sotyapsizmi? Nargilar qancha bo'ldi dedi qiziq? 46,5. 46,5 bo'ldi. Demak, qanchadan bo'ladi unda? 53 ta. 15 dan oshiq bo'ladi. 15,5 dan bo'ladi. 15,5. 15,5dan ketdi. Bo'ylab bir 10dan chiqadi. 15,5 milliondan sotildi. Qani egasi? Yog'i ham sizdanmi? Qolganlari ham sizlardanmi? Yo'q, yo'q, o yog'lar. Sizlardanmi? 17dan kam bor ishi. Bular sal kattaroq, 17dan kam bor. Ha? 17danmi? Kam bor. 16danmi? Egalari kim ekan bular? Sizmi? Ya siz emasmi? Adam. Hammasi ham molda deyapti. Ular Qirg'izdan o'tgan ekan. Qirg'izdan yangi o'tdimi? Yo'l ochildimi yo? Yo'q, yo'l yo'q. Necha pul deyapsizlar bular? Necha puldan necha pulgacha? Aka? 17dan 20gacha deyapmiz aka. O, chekigachami sizga? Shu bukasi, u bukasi, bittasi, bittasini bukasi chiqib ham ketdi, shu yerda o'zi. Odamlar ko'zini oldi. Hamma qo'rqyapti, haligindan. 17dan 22gacha. Qani bu ko'rinadi. Может, bittasi bozor bormi? Gacha. 22gacha. Bo'ylab 15, 20 atrofida. Yo'llari kichik. Hammasi endi Qirg'izdan o'tgan tamg'alari bilan qayda solashdi. Hop, hozir nomerlarni olishadi. Kimda? Shuni o'tib oling. Ukasi bilan gaplashib borbar ekan. Nomer qo'yamizmi qiziqqaniga aka? 93lik, 93lik 412, 412 54 90. 54 90. Bundan yana 10 ta bor. Telefon qilaverasizmi? Adres qayerda sizlarga? Andijon soy. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqaverasiz. Necha puldan olasiz? Sizdanmi? Necha puldan deyapsiz? 18dan deyapti. 18 dan hammasi ham? Bular Qirg'izdan o'tganmikan? Bittasi Qirg'izdan o'tgan ekan. 18dan kam. Qaysi sotildi? 31 ga beraman. Uchtasimi? Ikkitasi. Mo'ykov. Aytishso'ra, narigi olib ko'rsat. Qani Mo'ykovmi? Narigi olib ko'rsat. Mo'ykov deyapti. 31 31 ga ketdi. Bu arada 31 ga ketdi. bu go'zalcha necha pul ekan? Shved ekan. Shved bo'lsa, u katta bo'lishi Endi baribir endi rangiga ham to'laysiz hozir. 22 kam bor. Mana qarang, mana 31 ga 15 15 yarimdan ketdi. Mana shu 22. Bo'yidan chiqa farqi yo'q. Novvoslar. Necha puldan bu novvoslar? O'ziga qarab. 18gacha. Ha, bu yoqdan boshladi. Balat 18. Hammasi o'zimiz mesni chaydar novvoslar. Deb qolishasan. Dahsat qo'yib bering. Kichkinalari 10 milliondan boshlab 18 gacha ekan kattalari. Bo'ylari kattasiniki shu 1.20 atrofida chiqadi, balandroq bo'lishi ham mumkin. 18 dan 10 milliongacha. Mana bu kichiklari bor ekan. Kichkinalari 10 million. Mana bu yoqlar. Hammasi o'zimizning mesni jaydarlarda. Nomer qo'yamizmi qiziqqaniga? Aka, nomer qo'yamizmi qiziqqaniga? 93lik. 93lik 782 782 47 47. 47 47. Andijonmidi? Andijon adresi. Dastlabkalari ham bor, xudo xohlasa. Ha, gel, beramiz. Dastlabkalari ham bor, novvoslar. Qiziqqanlar bo'lsa, mana o'qtin bo'lsa arzon beriladi, xudo xohlasa. Oldingizmi aka? Qanchaga? 19 millionga oldim. 25. 19 millionga ketdi. Mana endi o'taylikchi. Mana endi suhbat shekilli. Nechi puldan ovozlar? 12,5 dan? Hammasini? 12,5 milliondan kam bor. Bo'ylar 1,10. O'rtacha hisobda 1,10, 1,7 atrofida, balandlar 1,10 dan. 12,5 dan kam. Kami ham bor a? Savdo bo'lyapti. Savdo bo'lyapti 12,5 da. Оптом ga. Bermayapsizmi? Bu o'zimizni местный ovozlarda. Qayerdan olib keldinglar sizlar? Mana shu Bo'z. Nomer qo'yamizmi qiziqqaniga? Qayting. 99lik. 99lik 470 470 0091. 0091 ga telefon qilaverasizlar. Adres Bo'z, Andijon Bo'z. 12,5 dan savdo bo'lyapti, bermayapti. Оптом iga. Endi bunaqa kattaroqlari ham bor orasida, semizroq. To'yiq suyuq 12,5 dan bermayapti.